Mashina bu yerda mebellar qimmat ekan. Ustozga telefon qilchi, mebel sotadigan tanishlar bormikan? Bo'ldi, hozir telefon qilaman shuni. Alo, Alo. Assalomu alaykum dada. Alaykum assalom. O'g'lim, Ana oshnam 5 uy to'y qilyapti, o'shanga arzonroq mebel bo'lsa gaplashib bering. Aha, bor otamiz, qayerdasizlar? Hozir biz sentrrodamiz. Ha, mana kakara center dedim. Bo'ldi. Hormoni, qani? Assalomu Alaykum alaykum. assalom. Nima muammo? Hal qilamiz hozir. Mebel keladimi? Mebel kerak. Ketdi. To'rt joyga boraman. Ye, ustoz, qay keldik? Bu yer Chortoqda yagona bo'lgan Texno bazar оптом skladiga kelib, yo'l ichkarini ko'r. Yozadi kelyaptimi? Keling, Sharifjon aka. Keldim. Assalomu alaykum. Yaxshi. Va alaykum assalom. Mazangizasiz? O'shaga o't. Sinisiga 5 kecha qilyapti dedi. Shunga vashi tavsiya qilib keldim. Nimalar ketayotgan 5 kechaga? Endi aka hamma har xil narsalar oladi. Endi shkaf, aka kalaska, beshik, tog'ora, shezlong hammasini komplekt qilib olib beradi aka. Xudo xohlasa. Yoqtirsinlar, ko'rsinlar-cha. Bo'ldi aka, tanlab. Narx-navodan hijolat yo'q. Xudo xohlasa hamma joydan eng arzon narxda. Va shkaflar ko'rchi. Tushimi shkafi narxi, ustoz? Yo'q, ha, 649 ming aksiyadagi narxi. Bunaqa narx chiqadi yo'q. Yuring, sen belanchalar ko'rsataman, uni ham ko'rasan arzonligini. Mana belanchani qara, chiroyliligini. 560 ming? Ha, Shunchalik arzonmi? arzonda Texnobozorda hamma narsa arzon. 560 ming belanchak. Kalaska ham deydi doimmi? Mana ekan kalaskani zo'ri, oxirgi paketini 790 ming. Mashina kreslo bo'ladi. Amortizatorlari bor. Egiladi, bukiladi, sinmaydigan shu. Bonusiga mana qaragin. To'nkachasi ham bor. Bunaqa qayerda bor? Texnobozorda bor faqat. Xo'p, nima qoldi yana? Beshik. Mana 5 yili. Ye, ustoz, bu yerda beshikda chexili bilan sotiladi. Chexili bilan 529 mingdan Texnobozorda. O, nima kerak yana senga? Nechdan chiqdi yana? Tog'ora qoldi. Tog'ora. Yana tog'ora ham bor ekan Texnobozor оптом skladi. 7 talik ekan набор i qara. 10-sini bo'lguncha qolibdi degan qizig'i, kattaligini qara. 7 ta набор lik ekan, u narx qimmatdir. Bu Texnobozor hech narsa qimmat emas. 255 ming 7 ta набор li tog'ora. Yur, olamiz. Xo'sh, mana hamma narsa oldik ya, Xudoga shukr. Ustoz, Ov, puldan ashib qoldi-ku. Puldan ashib qoldi. Manimda, u jiyangi. 85 ming ekan. Bo'ldi, pul yotadi. Bu? Bu bilmadim, qanaqa texnologiya ekan bu? Bu Texnobazar оптом skladdan qo'yilgan omadli baraban bo'ladi. 4 million so'm, 4 milliondan yuqori savdo qilganlar o'sha kelib, shu smart televizor, duxovkalarni bemalol yutib kelishadi. Undan tashqari 15 xildan ortiq sovg'alarimiz ham bor. Biz ham aylantirish huquqiga egamizmi shunda? Bas, Chortoqliklar Texnobozor оптом skladiga kelib, siz ham 4 milliondan ortiq savdo qiling va qimmatbaho sovg'alarga ega bo'ling. Texnobozor оптом skladini lakasini.